Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. Endilikda professional ta'lim muassasalarida yangi dars mavzulari joriy etiladi. O'zbekistonda ta'lim tizimidan boshlab sog'lom turmush tarzi asoslarini singdirish rejalashtirilmoqda. Aholi salomatligi 2030 milliy strategiyasining 2024-2026 yillarga mo'ljallangan amaliy tadbirlar rejasiga ko'ra, maktabgacha ta'lim tashkilotlarida to'g'ri ovqatlanish, shaxsiy gigiyena va jismoniy tarbiya asoslari mashg'ulotlari o'tkaziladi. Professional ta'lim muassasalarida salomatlik dars mavzulari joriy etilishi ko'zda tutilmoqda. Tegishli ta'lim muassasalari o'qituvchi va tarbiyachilarning malakasini oshirish, qayta tayyorlash kurslari bo'yicha fan dasturlariga sog'lom turmush tarzi asoslari mavzulari kiritiladi. Buyuk Britaniya, Germaniya, Koreyaga ishga yuborilgan o'zbekistonliklar haqida ma'lumot berildi. O'zbekistonda 2023 yilda tashkiliy tartibda xorijiy davlatga ishga joylashtirilgan fuqarolar soni 62% ga oshdi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi axborot xizmati rahbari Ortiqxo'ja Norov sohada 2023 yilda amalga oshirilgan ishlar haqida ma'lumot berdi. Unga ko'ra, o'tgan yil davomida dunyoning iqtisodiyoti rivojlangan davlatlaridan O'zbekistondan ishchi kuchini jalb qilish bo'yicha ish beruvchi va rekruting agentliklari bilan 118 ta shartnoma imzolanishiga erishildi. Mazkur ish beruvchi va rekruting agentliklarining 100 mingdan ortiq bo'sh ish o'rni aniqlanib, 60 mingdan ortiq bo'sh ish o'rniga talabnoma olindi. Ilk bor 2 mingga yaqin fuqaro Buyuk Britaniyaga, 500 ga yaqin fuqaro Germaniyaga yuborildi. Janubiy Koreyaga yuborilgan fuqarolar soni 1,5 baravarga ko'payib, 4900 nafarga yetkazildi. Bugungi kunda Germaniya, Chexiya, Vengriya, Yaponiya, Rossiya, Latviya, Litva, Bulgariya, Polsha kabi davlatlarda tibbiyot, haydovchilik, qurilish, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatishning turli sohalarida bo'sh ish o'rinlari taklif qilinmoqda. O'zbekistonda umumta'lim fanlaridan test sinovlarini o'tkazish tartibi belgilandi. Vazirlar Mahkamasining ayrim qarorlariga raqamli xizmatlardan foydalanish uchun qulay sharoitlar yaratishga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi hukumat qarori qabul qilindi. Ma'lumot uchun 2020 yil 1-dekabrdan boshlab bakalavriat yo'nalishlariga mos keladigan fanlar to'plamining umumta'lim fanlari bo'yicha bilim darajasini baholashning milliy test tizimi joriy etilgan. Test sinovlarida qatnashish uchun arizalar yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali elektron shaklda qabul qilinadi. Umumta'lim fanini bilish darajasi to'g'risidagi QR kod qo'yilgan sertifikat test natijalari e'lon qilingan sanadan boshlab bir kunlik muddat ichida yuboriladi. A+, A, B+, B, C+, C darajalardagi sertifikatlar beriladi. Test natijalari xalqaro metodika RASH modeli asosida hisoblanadi. Sertifikat 3 yil muddatga beriladi. Bunda A+ va A darajali sertifikat olgan abituriyentlarga oliy ta'lim muassasasi bakalavriatiga o'qishga qabul qilish bo'yicha test sinovlarida ushbu fandan maksimal ball beriladi. Boshqa darajadagi sertifikat olgan abituriyentlarga esa ballar maksimal ballga nisbatan proporsional hisoblanadi. Milliy sertifikatga ega bo'lgan abituriyentlarga eng yuqori ball beriladi. Hujjat qonun hujjatlari ma'lumotlari milliy bazasida e'lon qilingan va 2024 yil 12 yanvardan kuchga kirdi. O'zbekiston fuqarolari Qozog'istonning Mang'istov viloyatidagi mavsumiy ishga jalb qilinadi. O'zbekistonning Oqtou shahridagi bosh konsuli Otabek Tursunbekov, Mang'istov viloyati Oqsoqollar kengashi raisi Onaybek Abdilov, Tulepov dehqon xo'jaligi rahbari Bavurjon Tulepov va Paxtakor o'zbek etnomadaniy birlashmasi rahbari Rustam Tillaboyev bilan uchrashuv o'tkazdi. Dunyo xabariga ko'ra, muloqot chog'ida o'zaro hamkorlik va do'stona munosabatlarni rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Shuningdek, O'zbekiston fuqarolarini Mang'istov viloyatidagi Tulepov dehqon xo'jaligi hududida vaqtincha ishga jalb etish xususida fikr almashildi. Dehqon xo'jaligi rahbari Bavurjon Tulepov dastlabki bosqichda 100 nafar kishini mavsumiy ishga joylashtirish imkoniyati mavjudligini bildirdi. O'zbekistonda 2023 yilda tez yordam xizmatiga 3,5 mingdan ortiq yolg'on chaqiriq kelib tushdi. Bu haqda Respublika tez tibbiy yordam markazi direktori Abduvoid Gafurov ma'lum qildi. Qayd etilishicha, tez tibbiy yordam xizmati faoliyatiga salbiy ta'sir etuvchi omillar ko'p. Ayniqsa yolg'on chaqiriqlar sababli aksariyat hollarda tibbiyot brigadalari chaqiriq manziliga o'z vaqtida yetib bora olmaydi.
Oqibatda shifokorlar haqiqiy yordamga muhtoj bemorlar qolib, yolg'on qo'ng'iroq egasi va uning manzilini aniqlashtirish bilan ovora bo'ladi. O'tgan 2023-yilda 103 xizmatiga jami 3505 ta yolg'on chaqiriq kelib tushdi. Quvonarlisi, mazkur ko'rsatkichni 2022-yil bilan taqqoslasak, asossiz murojaatlar soni sezilarli darajada kamayganini ko'rish mumkin. Ammo shunga qaramay, ayrim hududlarda yolg'on murojaatlar soni hamon yuqoriligicha qolmoqda, dedi Abduvoid Kafurov. Yevropa Ittifoqi Markaziy Osiyoda o'z ishtirokini kengaytirish bo'yicha rezolyutsiya qabul qildi. Xabarga ko'ra, Yevroparlament Yevropa Ittifoqining Markaziy Osiyo mamlakatlariga nisbatan strategiyasini qayta ko'rib chiqish rezolyutsiyasini yoqlab ovoz bergan. Mintaqadagi geosiyosiy vaziyat o'zgarmoqda va Yevropa Ittifoqi bu imkoniyatdan oqilona foydalanishi kerak, deya tushuntiradi Yevropa Ittifoqi strategiyasi bo'yicha hisobot muallifi, germaniyalik deputat Karsten Lyuke. Uning fikricha, Ukrainaga qarshi urush tufayli Rossiyaning yakkalanib qolishi, Yevropa Ittifoqining kelajakda Sharqiy Yevropa bo'ylab kengayishi va Xitoyning Markaziy Osiyodagi ta'siri kuchayishi fonida ularning ushbu mintaqada avtokrat tuzumlarga qarshi muqobil o'yinchi sifatida faol ishtiroki talab etiladi. Yevroparlament deputatlari Markaziy Osiyo davlatlari bilan iqtisodiy va siyosiy hamkorlikni kuchaytirish Rossiyaning mintaqadagi ta'siriga qarshi turishga yordam beradi, degan fikrda. Shuningdek, bu Rossiya va Belarusiyaga qarshi joriy etilgan sanksiyalarni chetlab o'tishining oldini oladi. Strategiyani qayta ko'rib chiqishni 543 nafar deputat qo'llab-quvvatlagan bo'lsa, 42 nafari unga qarshi ovoz bergan, 44 nafari esa betaraf qolgan. Google yuzlab xodimlarni ishdan bo'shatmoqchi. Xabarga ko'ra, Alphabet'ga tegishli Google kompaniyasi yanvar oyini xodimlarni qisqartirish bilan boshladi. Kompaniya bir nechta jamoalarda yuzlab xodimlarni ishdan bo'shatadi, deya xabar berdi Reuters. O'tgan hafta Google Voice assistantdagi yuzlab xodimlarni ishdan bo'shatishini Pixel, Nest va Fitbit uchun mas'ul bo'lgan jamoalardagi xodimlarni qisqartirishini va kengaytirilgan reallik jamoasidagi ko'pchilikni ishdan bo'shatishini ma'lum qildi. Qisqartirish markaziy muhandislik guruhiga ham ta'sir qiladi. Shuningdek, Amazon.com o'tgan hafta bir necha yuzlab streaming va studiya xodimlarini, shuningdek, Twitch platformasining 500 nafar ishchilarini ishdan bo'shatishini ma'lum qildi. 2023 yil yanvar oyida Alphabet 12 ming ish o'rnini qisqartirish rejasini e'lon qildi. Gretsiyada sayyohlarga iqlim solig'i joriy etiladi. Xabarga ko'ra, bu soliq mehmonxona solig'i o'rniga joriy etiladi va sayyohlik mavsumida, ya'ni martdan oktyabrgacha amalda bo'ladi. Yangi qoidalarga ko'ra, sayyohlar mehmonxonadagi bir kecha uchun qo'shimcha 1,5 yevro to'lashlari kerak bo'ladi. Bungacha soliq 0,5 yevro edi. 3 yulduzli mehmonxonada bir kunlik to'lov 3 yevroga, 4 yulduzli mehmonxonada 4 yevroga teng bo'ladi. 5 yulduzli mehmonxonalarda qo'shimcha to'lov kuniga 10 yevroni tashkil qiladi. Mamlakat hukumati axborotiga ko'ra, iqlim solig'i mehmonxonada yashash narxiga kiritilmagan. Uni joyida alohida to'lash kerak bo'ladi. Turistik soliq sayyohlik mavsumi avjida bo'lmagan payt noyabrdan fevralgacha amalda bo'ladi. AQShning Anthropic kompaniyasi tadqiqotchilari sun'iy intellekt modellarini aldashga o'rgatish mumkinligini va xavfsizlikni o'rgatishning mavjud usullari buning oldini olishda samarasizligini aniqlashdi. Bu haqda Euronews yozmoqda. Tadqiqotning maqsadi sun'iy intellekt modellarini odamlarga o'xshab aldashga o'rgatish mumkinligini aniqlashdi. Tadqiqot davomida ishtirokchilar C modellarini aldashga o'rgatish mumkinligini bilib oldilar. Ular ma'lum kirish signallari tomonidan qo'zg'atiladigan va juda xavfli bo'lishi mumkin bo'lgan vektor deb ataladigan xatti-harakatni yaratish orqali sun'iy intellekt modellarini aldashga o'rgata oldilar. Tadqiqot ishtirokchilari sun'iy intellekt modellari nafaqat aldashni o'rganib qina qolmay, balki aldashga moyilligini ham yashira olishini aniqlashdi. Tadqiqot mualliflari lingvistik modellar uchun katta xavf tug'dirishi mumkin bo'lgan ikkita o'ziga xos tahdidni ko'rib chiqdilar. Ya'ni firibgarlar tomonidan ishga tushirilgan modelning ixtirosi va firibgar modelning tabiiy ravishda paydo bo'lishi. Tadqiqotchilarning ta'kidlashicha, ikkala tahdid ham mumkin va ularga qarshi kurashish juda qiyin. Tadqiqotchilarning fikriga ko'ra, sun'iy intellekt modellari uchun mavjud xavfsizlikni o'rgatish usullari aldashga o'rgatilgan generativ sun'iy intellekt tizimlarini to'xtatish uchun yetarli emas. Ya'ni ular mavjud usullarni takomillashtirish zarur, degan xulosaga kelishdi.
Dünya aholisi issiqlik to'lqinlari natijasida 7.1 trilyon dollar boyligini yo'qotishi aytilmoqda. 2050-yilga borib Osiyo global isish natijasida eng og'ir iqtisodiy zarbalarga duchor bo'ladi dedi Jahon iqtisodiy forumi tahlilchilari. Xabarga ko'ra Osiyo mamlakatlari uchun jami yo'qotishlar 3.5 trilyon dollarga yetishi mumkin. Yevropa va Janubiy Amerika iqlim o'zgarishidan eng ko'p zarar ko'rgan mintaqalar orasida 2- va 3-chi o'rinlarni egallaydi. Mutaxassislar jami global iqtisodiy yo'qotishlarni 12.5 trilyon dollarga baholadi. Bunday global o'zgarishlar 14.5 million odamning o'limiga olib kelishi mumkin. Mutaxassislar keyingi 26 yilda 8.5 million va 3.2 million kishining hayotiga tahdid solishi mumkin bo'lgan suv toshqini va qurg'oqchilikni eng xavfli elementlar deb atashmoqda. Moliyaviy nuqtai nazardan eng katta zarar issiqlik to'lqinlaridan keladi. Ushbu tabiiy ofatlar natijasida dunyo aholisi 7.1 trilyon dollar boyligini yo'qotadi deyiladi xabarda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr omon bo'ling.